Inson dunyoga ko'z yosh to'kib keladi. Hayotda yashar ekanmiz, ko'z yosh to'kmay iloji yo'q. Bu yoshlar baxtdan, alamdan, sevinchdan, afsus va qayg'udan yaraladi va to'kiladi. Xullas, ko'z yoshlarimiz har xil. Ushbu film ko'z yoshlarining yana bir ko'rinishidir. Oyi, nima bo'ldi sizga? Jim tur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 8-sonli bolalar uyiga. Mayli. Ketib qolmang, hozir chiqaman. Uzoqqa ketmang. Qizim bo'ldi, yig'lama. Yur. Men shunaqami? Mehrsizman shunaqami? Men berahimman, vahshiyman shunaqami? Men hech narsa deganim yo'q sizga. Unda nega menga bunaqa qarayapsiz? Undan ko'ra meni xumoris chiqquncha so'kmaysizmi? Gulday qizimni bolalar uyiga tashlab ketganim uchun so'kmaysizmi? Nimaga qarab turibsiz? Undan ko'ra yuzimga tupuring. Unaqa nafrat bilan qaragandan ko'ra odamlarni oldida sharmanda qilib tashlang meni. Nimaga qarab turibsiz? Qayerga borasiz? Vokzalga. Uyimni sog'indim. Hammasidan voz kechaman. Ota-onamni qabrga bosh qo'yib, qizingiz oldingizga keldi. Yoningizdan joy bering. Yashagim kelmayapti. Bu dunyoning yomonliklaridan, yomon odamlardan to'ydim. Meni yashagim kelmayapti. Bu dunyoda hamma yomon. Hatto men ham deyman. Bo'ldi. Ortiq odamlarning yomonliklariga chidolmayman. Siz adashyapsiz. 5 qo'l barobar emas. Siz meni bu gaplarimdan xafa bo'lmang. Siz ham meni yomonga chiqarganingiz uchun aytayapman bu gaplarni. Nima? Siz ham odamlarni yaxshi demoqchimisiz? Ha? Gapiring. Xo'p, siz yaxshi odam bo'lsangiz, nimaga men farzandimni bolalar uyiga tashlab ketganimni ko'rib, birog'iz indamadingiz? Yana kutib turing desam, chiqqunimcha kutib turdingiz. Chiqqanimdan keyin esa birog'iz gapirmadingiz ham. Noto'g'ri ish qilganimni aytmaysizmi? Bilaman. Sizga bu gaplardan ko'ra men beradigan 3-4 so'm pulim afzalroq. Chiqib qolganimdan keyin esa
boshqa yo'lovchilarga men haqimda g'iybat qilib, meni ustimdan kulasiz. Hamma o'zicha aqlli. Hech kim birov bilan ishi yo'q. Quyosh har kuni tongda chiqib, o'zining nurlarini shohu gadoga barobar sochargan. Shunda odamlarni bir-biriga bo'lgan mehrsizliklarini, oqibatsizliklarini, yomonliklarini ko'rib, yuzi qizarib, tezda ufqqa intilar ekan. Shunda bo'ldi endi odamlarni oldiga chiqmayman deb yaratganga nola qilar ekan. Shunda yaratgan quyoshga qarab, "Nega bunday qarorga kelding?" deb so'rasa, "Yomon odamlar ko'payib ketdi. Yomonliklar ko'payib ketdi. Mehr-oqibat yo'q." dergan. Shunda yaratgan, nahotki yer yuzida bittayam, birontayam odam qolmagan bo'lsa yaxshilardan deb so'raganda, quyosh, "Yaxshi insonlar bor, lekin ular kamayib ketyapti" derkan. Shunda yaratgan, "O'sha yaxshi odamlardan bir dona qolsa ham, o'sha inson uchun chiqishing kerak" derkan. O'shandan beri quyosh o'sha yaxshi insonlar uchun yer yuzini yoritar ekan. Hammamiz, "Quyosh men uchun chiqyapti. Demak, men yaxshi insonman" deb yashashimiz kerak ekan. Cho'pchagi tugadimi? Meni bunaqa balandparvoz gaplar bilan ishontira olmaysiz. Menga hozir quyoshni ham, hayotni ham keragi yo'q. Men umuman yashagim kelmayapti. Agar yer yuzida odam mehrsizliklar, oqibat yo'qligi uchun yashashni xohlamaganda, hozir men bu dunyoda yo'q bo'lgan bo'lardim. Imkon qadar bu yog'iga o'zingizni ehtiyot qiling, singlim. Xo'p. Endi ikki kishi uchun javobgarsiz. Vitaminlarga boy mahsulotlarni iste'mol qilib turing. Xo'p, rahmat opajon. Bu kunlarni o'zim ham kutyapman-ku. Yaxshi. Ha, keyin nimagadir oxirgi paytlar ishda ham yo'roq. Siz bu narsaga jiddiy e'tibor bering, xo'pmi? Tez-tez kelib, ko'rinib turing. Xo'p. Iloji boricha umumiy ko'rikdan o'ting. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi, rahmat. Ha, menga Erizni chaqirib yuboring. Ah, nimaga? U kishiga ham bir-ikki og'iz gapim bor edi. Ha, hozir chaqiraman, hozir. Men sizga haqiqatni aytishim kerak. Ayolingiz ikkinchi tug'ruq uchun hali tayyor emas edi. Homila ham kattalashib ketibdi. Har qanday vaziyatga tayyor turishimiz kerak. Endi bu yog'iga umidimiz Xudodan. Biz homila bo'lishdan oldin shifokor ko'rigidan o'tganimizda hammasi joyida degandik-ku. Nega bunaqa bo'lyapti? Endi issiq jon uka. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Xotiningizga homilani oldirib tashlashni maslahat bergan bo'lardim. Lekin afsuski endi kech. Bu operatsiya xotiningiz uchun oxirgisi bo'lib qolishi mumkin. Adashayotgan bo'lay-ku, lekin xotiningizda xavfli kasallikni alomatini sezganday bo'ldim. Shifokorning oxirgi gapi meni batamom karaxt holga solib qo'ygandi. Bunday paytlarda odam faqat yaqinlariga suyanadi. Men esa kimga suyanishni ham bilmasdim. Akam o'z ishlari bilan ovora, men bilan esa deyarli ishlari yo'qdek ko'rinardi. Kelinoyimning maqsadi nima bo'lgan taqdirda ham bizni uydan surib chiqarish. Har xil bahonalar bilan umidaga kun bermaslik edi. Yorilib ketayapti boshim. Boshing og'riyotgan bo'lsa doktorga bor. Yaxshilab ko'rikdan o'tib kel.
Buna kadar uzun aldırıp koyarsan. Ne kulyapsan? Bugün Umidaxon korikten otup geldik o dede canısı. Men keyingi safar borarman. Har kuni doktor ma doktor yuraversak, ro'zg'orni ilma teshik qilib tashlaymiz-ku. Keyin Shavkatjonni ham ishlari yurishmay turibdi. Axir siz oyligingiz qaysi birimizga yetadi? Pashidan fil yasamang. İşlerim yomon emas. Xudoga shukr. Faqat ishxonamizda ozgina o'zgarish bo'lgani uchun maoshim sal kamaydi. Bu hayotda faqat siz bilan men o'ylagan narsalar bo'lavermaydi-ku. Dilbar opa, choydan iching. Rahmat. Xo'p, Shavkatjon, xo'p. Og'ir botgan bo'lsa uzr, men shunchaki oilamizni o'ylab gapirdim. Umidaxon, iltimos, anavi dori qutidan dorimni olib bering. Xo'p, boshim otilib ketadi hozir. Hozir. Ish ko'p buni. Amallashga harakat qilamiz, uka. Mayli, tuzatib bersangiz bo'ldi. Xo'p. Harakat qilamiz. 3-4 kunda qilib beraman. Yaxshi bo'lardi aka, sizga ishondim. Bo'pti, rahmat. G'ulom. Umidaxon. Labbay. Iltimos, mana shularni ham yaxshilab chayib qo'ysangiz. Rosa yig'ilib ketibdi-da. O'zim yuvay desam juda ham mazam bo'lmayapti-da. Ha, xo'p, shu yerga qo'yib qo'ying, yub qo'yaman. Sizni ham ovora qildim. Ah, ovorasi yo'q, xopajon. Oyijon, yuzingizga nima surib oldingiz? Niqob, qizim. Menga ham surib qo'ying. Hali sen yoshlik qilasan. Ko'rinishingdan kasalga ham o'xshamaysan. Kim aytdi meni kasal deb dadasi? Unaqa bo'lsa, kelinga qarash. Hamma ish o'ziga qolib ketdi. Og'ir oyoq bo'lsa. Uf, dadasi. Hamma narsaga aralashavermasiz-chi? Nima qilasiz boshingizni qotirib? Ha, kichkina kelin bo'lgandan keyin xizmat qiladi-da. Kelinlikni ham g'ashdi shu. Masalan, men ham vaqtida xizmat qilganman. Alohida bo'lishsa, o'zlari xohlaganda yashayverishadi. Yo, noto'g'rimi? To'g'ri. Alohida bo'lishimiz kerak. Men 5-6 uy ko'rib qo'ydim. Ozroq pul yig'ib, ma'qulni olib, ko'chib ketamiz. Ko'chib ketamiz? Mhm. Qayoqqa ko'chib ketamiz? O'ylab gapiryapsizmi? Dadajonisi, bu uyda biz qolishimiz kerak. Siz undan ko'ra yiqqan pulingizni biznesga sarflang. A, Shavkatjon o'zi pul yig'ib, o'zini harakatini qilaversin. Mayli, keyinchalik imkoningiz bo'lganida ozgina yordam berib turarsiz. Bu yerda bolalaringiz katta bo'lyapti. Alo? Tinch deymi? Unga nima bo'ldi? Ha? Ayting, to'g'risini ayting menga, nima bo'ldi ayolga? O'zingiz bosing. U nima uchun behush yotibdi? Tinchlaning, bilasizmi?
Xullas, ukajon, xotiningiz homilador bo'lishiga qaramasdan og'ir ishlarni bajargan. Natijada bilinmay yurgan kasalligi qo'zg'agan. Tushunyapsizmi? Tahlil natijalariga ko'ra xotiningizda yuring, gaplashamiz. Shavkatjon, uka, xotiningizda sil kasallik alomatlari topildi. Sil. Qanaqasiga? Axir, avvallari bu haqda hech qanday gap yo'q edi-ku. Siz shunday deb o'ylagansiz. Xotiningizni otalar ham aynan shu kasallikdan vafot etgan. Turmush qurganingizdan keyin ham bir-ikki marta kasallik xuruj qilgan. Lekin ayolingiz bunga jiddiy e'tibor bermay yurgan. Ikkinchi marta tug'ish ham shuning uchun xavfli edi. Endi men nima qilaman? Yashirishdan foyda yo'q. Bu kasallik ancha xavfli. Yuqumli kasalliklar ro'yxatiga kiradi. Ayolingizga birinchi tibbiy yordamni ko'rsatdik. U tez orada o'ziga keladi. Faqat undan keyin biror chora ko'rilmasa, bu yerda homiladorligi ham bor. Xullas, ertaga ayolingizni sil kasalliklar shifoxonasiga o'tkazamiz. Bu yerga faqat Xudodan umidimiz. O'zingizni qo'lga oling. Shavkatjon, asalim, jonim, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, Shavkatjon. Bu qizchani bu yerga kim qo'ydi? Qani, tez olib chiqinglarchi. Xotiningiz qanaqa kasalligini bilasizmi? Kasallik yuqumligi axir. Qani, tez olib chiqinglarchi. Dada, nega uni qidiyaptilar? Hozir chiqib ketamiz. Meni gap eshitishimni xohlayapsizmi? Bu yerga yosh bolani kirishi man etiladi. Bo'ling. Hozir chiqib ketamiz dedim-ku sizga. To'g'ri gapni tushunishmaydi. Har doim shu ahvol. Kasali og'irligini biladi-yu, nega olib keladi bolasini? Ahvolni ko'rib turibsiz. Biz qo'limizdan kelgancha hamma ishlarni qilyapmiz. Birinchi bosqich davolash ishlarini yakunladik. Ertangi xotiningizga javob beramiz. Xo'p. Faqat uyga borgandan keyin u kishining oldida bitta odam muntazam bo'lish kerak. Xo'p. Yana bir oydan keyin ikkinchi davolash bosqichini boshlaymiz. Bu muddat ichida xotiningizga imkon qadar og'ir ish qildirmaslikka harakat qiling. Homilasi ham katta bo'lib qopti. Yana bir gap. Qizingizni ehtiyot qiling. Onasini oldida kamroq bo'lsin. Bilasiz, kasal yuqumli. Bolalar juda ham nozik bo'lishadi. Meni to'g'ri tushundingiz-a? Ha, doktor. Bolam, nima qilmasang-chi? To'polonchilarga salom. Dadam
Aliye dedem geldiler. Assalamu alaykum dedecan. Yaxşı oturursunmu kızım? Ha yaxşı. Ha? Yaxşı mısın anası? Assalamu alaykum. Yaxşı geldiniz mi dedecan ise? Ha yaxşı. İşleriniz yaxşı mı? Nega kech qoldingiz? Qaytguncha chet el safariga ketmoqchi edingiz. Qachon ketmoqchisiz? Ertaga. Aytgancha. Bugun kelinga ruxsat berishibdi. Xonasiga qarab qo'yarsan. Xonaga nima qildi? Hamma yo'q top-toza. Bo'pti, Nodiraga aytaman, tozalab qo'yadi. Bitta gapga 10 ta bahonang bor, ha? Yo'q kasalingni bahona qilasan. 15 kundan beri kelindan biror marta xabar olmading. Nima? O'ylab gapiryapsizmi, dadasi? Nima endi men o'sha yuqumli kasalliklar kasalxonasiga borib, uni ko'raman deb, o'sha yerdan qanaqadir kasallik orttirib kelayman? O'zi qo'rqib turibman. Hali kelganda bolalarimizga yuqmasa go'rga edi. Xudo asrasin. Yana juda haddingdan oshib ketyapsan. Senga nima bo'lyapti? Oldin buni qaymasding-ku. Aka? Assalomu alaykum. Kenay tuzumisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizdan iltimos, bugun ovsiniz chiqyapti. Chunki uylarni tozalab bersangiz yaxshi bo'lardi. Shavkatjon, xafa bo'lmang, ozgina mazam yo'q edi. Hozirgina shu haqida akangizga aytib turgandim-a? Shunga xafa bo'lmang. Agar mazangiz bo'lmasa, doktorga borib ko'rining. Nima qilib yursiz unda? Doktorga borib nima qilaman? Bitta-ikkita dori ichsam o'tib ketadi. Meni kasalim o'ladigan kasal emas-ku. Yesing joydami seni? Nima deb valdiryapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Bor ichkariga kir. Xafa bo'lma. Ha yo'q, mayli. Keniyini boshi og'riyverib tom ketib qolgan. Ha, aytgancha. Ertaga safarga ketaman. Xabaring bor-a? Ha. U yerda uzoqroq qolib ketaman. Ro'zg'orga qarab tur. Kelishdingmi? Xo'p. Ha, shu yerdamiding? Assalomu alaykum dedi. Kening aytdimi senga idish tovoqlarni yuvgin deb? Yo'q, men o'zim idish tovoqlarni yuvib qo'yapman. Axir bugun oyim keladilar-ku. Shunga hamma yoni top-toza qilib qo'yishim kerak. Unda menga uylarni tozalashga yordam berib yuborasanmi? Men hamma yoni tozalab bo'lganman. Qizimiz yoningda uxlab qopti-da. Siz ham qiynavordimi dadasi? Hech qisi yo'q. Men sizlarni deb yashayapman-ku. Oye, nima bo'ldi sizga? Bor chiqib ketdi qizim. Dada, oyim oldilarda qolaman. Yura. Chiqib ketdi. Yura. Oye, oyim oldilarda uxlayman. Bo'lmadi, bo'ldi, yig'lama. Ona qizim, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. Ona qizim meni. Bo'ldi, bo'ldi. Oye, oy. Asal qizim, bo'ldi. Yig'lama. Bo'ldi, asal qizim. Thank you.
Oson bo'lmadi uxlatish. Mana bu dorilarni ichib ol. Mana, ol. Hali Xudo xohlasa hech narsa ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bechora bolam sog'inibdi. Ha, sog'ingan bechora. Uni meni yonimga kirishiga yo'l qo'ymay. Yig'lab sog'ingan taqdirimda ham hech qachon kirgizmay. Men esa ko'nikishga harakat qilaman. Unga meni ketgan deb aldasangiz ham mayli. Hayajonlanma onasi. Senga mumkin emas. Tug'ilajak farzandimizni o'yla. Tag'in og'ir ish qilib o'zingni urintirib qo'yma. Qiyonchim, oyim otlariga kiramiz. Yur. Oyi. Oyijon. Ha, asal qizim. Qayerga ketyapsan? Oyim otlariga. Oying ketgan-ku 3-4 kunga, asal qizim. Aldayapsiz. Rostdan? Nima keldingman? Oying yo'q. 3-4 kunda keladi. Kiy asal qizim. Voy jonim meni. O'zim o'rgilay. Hoppale. Ba'zan qizim va xotinimga rahmim keladi. Bir uyda turib, bir-birini sog'inib, kunlar, haftalar o'tkazishadi. Bir-birlarini bag'rlariga bosishga zo'r. Ukam, ha, Shavkat aka qani? Hozir. Shavkat aka, siz chaqirishyapti. Qalaysiz? Ya, assalomu alaykum, Jasur aka. Yaxshimisiz? Mashinani tuzatdingizmi? Ana. Ha, qani? Bir ko'ring. Aybini topib, tuzatib qo'ydik. Topdinglarmi? Ha, topdik. Qohil. Qancha ustaga bordim, tuzata olmadi. Yaxshi usta, yaxshida baribir. Umringizdan Husniddin, baraka toping. Mashinani o't oldir. Mana mashinani. Qani ko'raylik-chi? Qizim. Juda ham sog'indim. Sen ardagimiz uchun men onangni kechir. Seni quchoqlashga ham haqqim yo'q. Ketkurlar. Har hafta kiyimlarini kir qiladi. Koshki meni eshitadigan odam bo'lsa bu uyda. Nima men ularni malaymanmi? Mendan kichkina bo'lib turib, menga ishini qildirmoqchi. Yo tekin cho'ri topib oldim deb o'ylayaptimi? Nima men uni kasal qilibmanmi? O'zi shundoq ham ular bo'lsam o'lib bo'ldim. O'zini kasallikka solib, meni ishlatmoqchi. Ichidan pishgan. Eplasang 2 qat bo'ldi. Kasal ahvolingga balo bormidi yukli bo'lib? Umida! Bola nobud bo'ldi. Onasi... Onasi tirik. Siqilmang. Biz qo'limizdan kelganini qildik.
ayolingiz ancha vaqtgacha o'rnidan tura olmasa kerak. Yana bilmadim. Endi bu organizm kurashishiga bog'liq. Uni hayotini saqlab qolish uchun haligi topaman. Faqat siz uni hayotini saqlab qolsangiz bo'ldi. Qo'limizdan kelganini qilamiz. Umida. Umida, men Shavkatman. Madina yaxshi yuribdi, jonim. Sen meni kechir. Agar o'shanda yoningda bo'lganimda, balki farzandimiz nobud bo'lmagan bo'larmidi. Iltimos, meni tashlab ketma. Sensiz yolg'iz qolishdan qo'rqaman. Men seni juda yaxshi ko'raman. Buni senga shu paytgacha aytolmaganman. Chunki seni yo'qotib qo'yishdan qo'rqqanman. Meni yaxshi ko'rgan insonlarim doim meni tashlab ketishadi. Men shunaqa badbaxtman. Avvaliga oyim, keyin dadam. Endi bo'lsa sen tashlab ketyapsan. Nima, men hech kimga kerak emasmanmi? Hatto senga ham. Meni tashlab ketishga haqqing yo'q, eshityapsanmi? Haqqing yo'q. Meni kimga tashlab ketmoqchisan, Umida? Meni tashlab ketishga haqqing yo'q. Eshityapsanmi? Meni tashlab ketishga haqqing yo'q. Seni yomon ko'raman. Yomon ko'raman. Agar qizing senga kerak bo'lmasa, mana menga kerak. Eshityapsanmi? Menga kerak, Umida. Men yomonchisan. O'zingiz bo'lsang, gapsam yolg'onchisan. O'zingiz bo'lsang, iltimos. Bemor dam olish kerak. Iltimos, qo'y yuboringlar. O'zingiz qo'lga oling. Qaydam aka. Mana ko'rasiz. Biroz o'tiray aka. Iltimos. Agar unga jon kerak bo'lsa, mana meni jonimni olinglar. O'zingiz qo'lga oling. Aka, bu yerda qolish mumkin emas. Mana meni jonimni olinglar, iltimos. Meni jonimga beringlar. Tushunyapsizmi? Uni, unichi, kichik qizchasi bor, bilasizmi? O'sha qizi uchun yashash kerak. Qizchasi uchun yashash kerak, iltimos. Qizimni onasiz qoldirishga hech kimning haqqi yo'q. Yashash kerak. Onasiga juda ham kerak. Iltimos, iltimos, doktor. Yaxshi bo'lib ketadi hali. Qani yuring, hammasi yaxshi bo'ladi. Siz jakka nima tushunmadingizmi? Hozir unga juda ham kerakman, doktor. Iltimos, qaydamanglar. Doktor, teng mashinani. Ana qizim meni, keldingmi? Ha, keldim ayjon. Sog'inib ketdim-ku seni. Bu yoqqa kel qizim. Oyini urintirib qo'ymagin. Hozir mumkin emas. Hozir oying betob. Qizim meni, o'zim aylanay sendan. Meni kechir qizim, xo'p? Oyi, siz meni yomon ko'rasizmi? Voy. Seni yaxshi ko'raman, qizim. Kim aytdi senga yomon ko'radi deb? Unda nega meni bag'ringizga bosib ketishmayapti? Seni yaxshi ko'rib, yeb qo'yishdan qo'rqayapman bo'lam. Aldayapsiz. Sizni kasalingiz menga yoqmaydi. Men kasal bo'lmayman. Qo'rqmasangiz ham bo'ladi. O'zim naqlli qizim. Bu gaplarni qayerdan olding? Dilbar kenayam bir kun Nodira bilan o'qitamga.
Ümidi kenayını uyuyu kırmalarin. Eğer kırsalarin silergi keseli yukat deba ettiler. Ahamiyat verme kızım. Dilber kenayın senge fakat uyumuzge kırıp, narsalarge tegmasın degen maksatta etken asal kızım. Endi menge hamşirapeni çakırıp ke. Boraqa. Çöpaqa asal kızım. Umida. Sen bu gaplarga umuman e'tibor bermagin. Yosh bola gapiraveradi. Rozi emasman. Bolada nima gunoh? Biror marta aytganini ikki qildimmi? Qancha gapi bo'lsa o'zimga aytmaydimi? Hali. Hammasi unutilib ketadi. Shu kungacha biror marta kelmadi. Unga qilgan xizmatimga rozi emasman. Eshityapsizmi? Rozi emasman. Shuncha qilgan xizmatlarimni bilmagan bo'lsa ko'zi ko'rmasin. Mendan hazir qilgani uchun rozi emasman. Sen umuman e'tibor berma. Bu gaplarning hammasi yolg'on. Yuqadigan bo'lganda birinchi bo'lib menga yuqqan bo'lardi. O'sha gaplarni ko'ngilga olgan odamlarga yuqadi. Hamma gap ko'ngilni tozaligida. Xudo suygan bandasiga dard berib sinar ekan. Uni deb bola nobud bo'ldi. Bolamni uvola tutadi hali. Qizimda nima gunoh, Shavkat aka? Bu ham Xudoning bizga bergan bir sinovi. Sabrli bo'lishimiz kerak. Umida. Balkim sen orqali meni sabrimni sinayotgandir. Menga uylangandan beri boshingiz g'amdan chiqmaydi. Men sizga faqat baxtsizlik keltirdim. Hech kim yo'q yetimcha edim. Yana sizni hech kimsiz qoldiryapman. Meni kechiring. Sizni ham qiynab yubordim. Unday dema. Hali sog'ayib ketasan. Bilasanmi? Bugun kechasi bir tush ko'rdim. Tushundim, Adina. Gap katta qiz bo'lib qolibdi. Uni turmushga berayotgan ekanmiz. Oppoq libosda. Juda chiroyli kelin bo'libdi. Hamma kelini chiroyligini qarang. Xuddi onasiga o'xshagan. Chiroyli ekan desa ayrimlari yo'q. Dadasiga o'xshagan qoravoy ekan deyishatgan ekan. Sen bo'lsang, undalarni qayerga o'tkazishni bilmasdan o'zingni qo'yishga joy topolmayotgan ekansan. Ko'rasan. Hali hammasi shunaqa bo'ladi. Faqat sen bunga ishonishing kerak. Agar menga biron gap bo'lsa, Madinani uzatayotganda yig'lamayman deb va'da bering. Chunki sizni ko'zingiz meni deb shundoq ham ko'p yoshlandi. Jonim, qiz uzatganda qaysi bir ota yig'lamaydi, aytgin. Shunaqa paytlar bo'lar ekanki, odam o'zini hech kimga keraksizdek his qilar ekan. Muammolar girdobi seni o'z domiga tortib ketaverar ekan. Xayolingda aylanayotgan fikrlar bir lahzaga tinch qo'ymasdan
sen bilan kurashaverarkan. Ba'zida hatto o'zing o'zingga yoqmay qolar ekansan. Sirchiga kerakmasdi. Hech kim kerakmasdi. Sen hech kimga kerak emassan. Kerak emassan. Tushundingmi? Kerak emassan. Hatto o'zingga o'zing kerak emassan. Yo'q! Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? O'zingiz kelib qoldingizmi? Menga nima bo'ldi? Hushingizni yo'qotdingiz. Sizga rahmat. Yaxshi inson ekansiz. Menga qarab o, qachongacha mashinamni tuzatasanlar? Aka, bu mashinaga Shuhrat aka qarayotgandilar. Biz bu mashinaga qaramaymiz. Bir hafta bo'ldi tashab ketganimga. Yana qancha kutishim kerak, ha? Aka, bilmadik. Shavkat aka 1-2 kundan beri kelmayaptilar. Unaqa odatlari yo'q edi. Bizga aytganda ta'mirlab qo'ygan bo'lardik. Menga nima? U keladimi, kelmaydimi? Meni qancha ishlarim qolib ketayotgan bilasanmi? Nima gap, tinchlikmi? Siz kim bo'lasiz? Men shu ustaxonaning xo'jayini bo'laman. Xo'jayin bo'lsangiz, mening ishchilaringizni tartibga solsangiz bo'lmaydimi? Bir hafta bo'ldi mashinamni tashab ketganimga. Haligacha tuzatishgani yo'q. O'zingiz bosib oling. Bugun oq mashinangizni olib chiqib ketasiz. Sherzod, labay. Mashinani tuzatib, bugun oq chiqarib yuboringlar, tushunarlimi? Ha, xo'p. Bugundan qoladigan bo'lsa, sizlar bilan boshqacha gaplashaman. Shavkatjon, umidani davolashning iloji bor. Faqat biroz mablag' talab qiladi. Tushunarli. Bilaman. Sizga ham oson emas. Imkon qadar harakat qiling. Biz ham bu yerda qarab turmaymiz. Xo'p. Asosiysi iloji bor ekan-ku. Albatta. Rahmat. Rahmat. Men albatta topaman. Kenaya? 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akam qo'ng'iroq qilmadilarmi? Yo'q. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Zarur gapim bor edi. Biron gap bo'ldimi? Ha, bilasizmi? Umidani kasalligiga davo topildi. Faqat ozgina pul kerak xolos. O'shanga akamdan iltimos qilmoqchi edim. Ha. Mayli. O'zingiz qo'ng'iroq qilib ko'ring. Axir, akangizni sizdan boshqa qiladigan ishi bo'lmasa, qachon ukam qo'ng'iroq qiladi deb kutib turgandir. Yaxshiyam, onangiz bechora sizni baxtingizga mana shu akangizni tug'ib ketgan ekanlar. Bo'lmasa bilmadim, nima qilardingiz. Mayli, uzr. Men gapirmadim, siz eshitmadingiz. Eshitmaganim rost bo'lsin. Bu meniki, bu
menga oyim berganlar. Bermayman dedim. Ber, maniki bu, ber. Bermayman, ber. Tort qo'lingni. Ber. Kimma, ber. Jamiyatni ber. Ber, oyim bermayman. Bermayman. Yo'q, yo'q. Tepma, hey, Madina. Mana senga, mana. Tepma dedim senga, tepma. Nima qiling? Ha? Uyalmaysanmi? Senga aytyapman. Eshityapsanmi? Senchi? Sendan kichkina-ku bu qiz. Urushingni qara. O'ynasa o'ynatdi ozgina mashinangni. Boshqa urush qilmalaring, xo'pmi? Xo'p. Tushundingmi? Umuman urushmagin. Sen qaramaysanmi bularga? Jim turishingni qara, kulma. Kap-katta bola. Nima qiyaning bu? Ol mashinangni. Yur bu yoqqa. Ey, menga qarang. Nima? Hali siz mendan eshitgan gapingizni alamini endi o'g'limdan olyapsizmi? A? Men nima qilman, kenayi? O'zimni bolamni ham urush berdim. Shunchaki bularni yarashtirib qo'ydim, xolos. Sizlarni dastingizdan tinchlik bormi o'zi, yo'qmi? Siz erimi pulini tinch qo'ymaysiz. Mana bu betarbiya qizingiz bo'lsa, bolalarimni o'yinchoqlarini yulib olishga harakat qiladi. Qush uyasida ko'rganini qiladi degan gap to'g'ri ekan. Kenaya, nimalar deb gapiryapsiz o'zingizdan o'zingiz? Og'izga qarab gapiring. Men kichkinagina qizchamni nima aybi bor? Bitta o'yinchoqqa talashsa talashibdi, bola-ku. Aldami. Pul topa olmaganingiz uchun alamingizni bizdan olyapsiz. Tushundingiz? O'zi boshida uylanayotganingizda men sizga aytgandim. Shu yetimcha bir kun kelib boshingizga yetadi deb. Mana men aytganim to'g'ri bo'lib chiqdi. Qancha to'q oilalar qizini beraman deb turganida siz mana shu kasalmand yetimchani oldingiz. Xo'sh, nima ko'rdingiz unga uylanib? A? Boshingiz tashvishdan chiqmaydi. Kamiga o'ladigan kasal. Bilasizmi nima? Sizga maslahatim. Uni davolatishga pul qidirguncha shartda undan voz keching-da, boshqasiga uylaning. Kasal boqishi zimmangizga yomagansiz-ku? Yig'ishtiring bunaqa gaplaringizni. Men pul so'rab janjal qilayotganim yo'q. So'rasam, o'z akamdan, o'z jigarimdan so'rayapman. Akam kelamiz, o'rtamizga umuman tushmang. U bilan o'zim hal qilib olaman hammasini. Yig'laqi. Menga qarang. Nimaga siz alamingizni mendan olyapsiz? A? Undan ko'ra yig'ishtiring o'sha umidingizni. Bu dunyoda necha kunlik umri bor, Xudo biladi. Nima? Pul topa olmayotgan bo'lsangiz, ayb mendami? Ha, aytgancha. Agar ja pul topolmayotgan bo'lsangiz, ko'chaga chiqib tilanchilik qiling. Ha, yana arzandingizni ham yoningizga olasiz, ko'proq pul topasiz. Oh, menga qara, o'y ilon. Senda odamgarchilik tuyg'usi bormi? Ha? Zarracha odamgarchilik tuyg'usi bormi? Nima menda qasding bormi? Har kuni ustimdan kulgandek bo'lasan. Seni ham ona tuqqan-ku. Nahotki, nahotki yurak yo'q senda. Ayt. Odammisan sen ham? Ayt. Meni hayotimni hal qilish seni zimmangga tushmagan. Eshitdingmi? Yana bir og'iz gapirsang, tilingni sug'urib olaman. Tushundingmi? Dada, urushmi. Voy, meni hali sen menga qo'l tekkizdingmi, a? A? Ah!
Oy, gado, yalanga yo'q. Hoziroq. Hoziroq bu uydan qorangni o'chir. Bo'lmasa, militsiyaga qo'ng'iroq qilib, meni zo'rlagan deb aytaman. Ha? Guvohlarim ham bor. Voy do'st, qo'shnilar. Tuhmat shunaqa bo'ladi. Ha? Bu uyga qaytib qadamingni bosma. Gapimni yaxshilab eshitib ol. Yo ketasan hozir. Yo qamalasan. Bu uyni yelkamni chuquri ko'rsin. Ketaman. Ketganim bo'lsin. Ket. Ketganim bo'lsin. Yo'qol. Tinch qo'y bizani. Mana maqsadingga erishding endi. Dada. Dada. Oyim ketmayman sizga, oyim ketaman. Madina qizim, Madina. Madina. Madina qizim, Madina. To'xta. To'xta deyapman senga. Qayoqqa ketyapsan qizim? Oyim o'g'illariga ketyapman. Menga boshqa oy kerak emas. Dada, uyimizga boshqa oy olib kelmang, iltimos. O'zim oyimni tuzatib bering, dada, iltimos. O'zim oyimni tuzatib bering. Oyim tuzalib ketsa-la bo'ldi. Boshqa yig'lamayman. Menga ish topib bera olasizmi? Ikkalamiz ishlasak tezroq pul topamiz. Juda ko'p pul yig'amiz. Keyin oyimni davolaymiz. Voy meni asal qizim. Qo'rqma qizim. Oyingni albatta davolatamiz. Men boshqa ayolga uylanmayman, asal qizim. Oyingdan boshqasi kerakmas menga, xo'pmi? Keyin oyimni davolaymiz. Qani endi ketding, asal qizim? Meni ishxonamga. U yerda joy. Ikkalamizga ham yetadi. Qani ketdikmi? Bo'ldi, bo'ldi, yig'lama. Aqlli qizim meni. Artvor ko'zlaringni. Men senga meni do'stimsan. Men bilan rasmiy ohangda gaplashma. Men boshlig'ing emasman deb xato qilgan ekanman. Sen bunga loyiq emas ekansan. Tohir, nima deyapsan? Seni tushunmayapman. Endi senga haqiqiy boshliq deb gapiraman. Men qara, nimaga aro mashina bir haftadan beri tuzalmay yotibdi? Shunaqa bo'lib qoldi-da, o'rtoq. Sen shunaqa bo'lib qoldi desang, anu bunaqa bo'lib qoldi desa, mijozlarga xizmat kim qiladi, ha? Pulini oldindan olib qo'ygandan keyin xizmatni ham vaqtida qilib qo'yish kerak. O'rtoq, men hozir tuzatib qo'yaman. Endi keragi yo'q. O'zingga boshqa ish top. Menga sendek ishchi ham, do'st ham kerak emas. Sen bekorga qizishyapsan. Meni tushunmayapsan, o'rto. Olgan pullaringni ham tashlab ket. Menda mana bunaqa gapimni eshiting shekilli, ha? Endi tezroq bu yerdan ket. Hamayla. Ko'chada qoldingmi? Yo'q, ey qizim. Nimaga bunaqa deysan? Hozir men Doniyor og'aynimga qo'ng'iroq qilaman. Bizni olib ketadi, xo'p? O'ylama. Kechirasiz, chaqirilayotgan abonent xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Dada, tort bering. Bu ana do'kondan. Tort? Qaysi do'kondan? Bu ana. Axir bugun men tug'ilgan kunim-ku. Xo'p. Mayli. Yur. Marhamat, to'rt olmoqchimisiz? Ha. Qaysi birini tavsiya qilasiz? Bolalar bop shirinroq. Yurdagilarni hammasi shirin. Bunisi ham, bunisi ham. Tanladingmi qizim? Qaysi birini olib beray aka? Bunisini. Juda ham yaxshi.
yonadigan shamlar ham bormi? Sham? Sham bormi? Bor, bor. Shamlar ham bor. Dada, menga shunisi yoqdi. Olib bering, olib bering. Xo'p, xo'p. Shamlarni qo'shib nech pul bo'ldi? Shamlar bilan 30 ming aka. Qaysi birini tanladingiz? Qizimga shunisi yoqibdi. Qancha dedingiz? 25 ming. Shamlar bilan 30 ming. Ozgina yetmay turibdi. Sal kelishtirsa bo'ladimi? Aka, jonimiz bilan. Boshliq ruxsat bermaydilar. O'zi biz ham oddiy sotuvchimiz xolos. Tushuning. Boshliq shu yerdalar. Yuring bo'lmasa, boshlig'imizdan so'rab ko'rasiz. Rozi bo'larmikin? Nimaga? Nima sababdan? Aka, shunaqa bo'lib qoldi. Endi olib bormoqchi edik o'zi. Voy, sencha bo'lmagan gapmi? O'z vaqtida yetib bormabdi-yu, ha? A, bunga kim qaraydi? Ishontirib aytaman, boshqa qaytarilmaydi. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da, aka. O'zi senlarga shoch qolmadi, tushundingmi? Tushundingmi? Ey, bari yo'qol, chiqib ket. Yo'qol. Qizimdan. Yo'qol. Xo'p. Zafar aka? Ha, yana nima bo'ldi? Haligi sizni so'rab kelishibdi. Kim? Assalomu alaykum. Kiring, kiravering. Uf. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Xo'sh, xizmat uka, gapiring. Haligi bugun qizimning tug'ilgan kuni edi. Tabriklayman. Rahmat, shunga tort olmoqchi edim. Oling. 5000 so'm yetmayapti. Agar ishonsangiz ertaga tashlab ketaman. Hey, tortga puling yetmayotgan bo'lsa, borib pechenye ol. Tushundingmi? O'. Haligi pechenyedan beri var, yumshog'idan. Aka. Senga o'xshaganlar yaxshi bilaman. O'zini bechoraga savolib, bir nimalarni undirish arafasida yurishadi. Puling yo'qmi? To'rtam yo'q. Puling bo'lganda kelasan. Hozir senga to'rtni berib yuborsam. Ertaga. Xotinimni tug'ilgan kuni deb kelasanmi? Balki yoniga bitta gulab qo'shib berarman-a? Ha? Ey, menga qaragin uka. Ey, bu nima deganingiz? Boshimni qotirma. Yo'q, o'zi kayfiyatim yo'q. Namchi xirapashada yopishdi menga. Chiq degandan keyin chiqqan. Nodir, nodir. Yo'qol ko'zimdan. Telefoning qani? Bo'l, bo'l, tez bo'l. Janjal bo'lyapti. Militsiya chaqirish kerak. Qo'ng'iroq qil. Ularga gapiraymi, senga gapiraymi? Yo'qol degandan keyin yo'qolgin. Ket, ket, ket. Ko'zingni olaytiraman menga. Ket. Yo'q, qaro qo'ji. Qo'lingni. O'zingni bos, tushundingmi? Qo'lingni dedim. O'zingni bos. Men sen bilan tegishli joyda gaplashaman. Tort qo'lingni. Hozir sen bilan gaplashaman. Hozir gaplashaman sen bilan. Demak, qarzga tort bermaganligi uchun siz bularni urgansiz. Shundaymi? Yo'q. Avvaliga to'g'rilikcha so'radim. Bir-ikki so'radim. Ozgina pulim yetmagandi. Qolganini ertaga tashlab ketaman desam, ko'nmadi. Shaxsiyatimga tegadigan gaplar gapirdi. Yolg'on. Yolg'on. Ey, bu yolg'on gapiryapti. Ukajon, ish vaqtimiz tugadi. Bugun qarzga muomala qila olmaydi sotuvchim deb to'g'ri tushuntirdim. Agar qo'pollik qilmaganda men o'sha tortni mana shu qizaloqqa o'z qo'llari bilan topshirgan bo'lardim. Ha, qizaloq. Siz yolg'onchisiz. Dadam sizdan iltimos qilib so'radilar. Siz bo'lsangiz, dadamni tashqariga olib chiqib tashlamoqchi bo'ldingiz. Dadam sizga hech qanday yomonlik qilmadilar. Siz o'zingiz yolg'on gapiryapsiz. Yoshing nechida qizim? Bugun 6 ga to'laman. Isming nima? Madina. Madina qizim, tortni juda yaxshi ko'rasanmi deyman? Yo'q. A nimaga bo'lmasam tort so'rading? Meni oyim juda qattiq kasal bo'lib qoldilar. Hozir oyim kasalxonada yotibdilar. Ularni davolashga juda ko'p pul kerak ekan. Amakim muhattirlari esa bizni uydan haydab chiqardi. Madina, qizim, bo'ldi qil.
Men to'rt yish uchun emas. Sham yoqib niyat qilish uchun so'ragandim. Chin dildan niyat qilib so'rasa, beradi deb eshitgandim. Bitta multfilmda ko'rganman. Bitta bolani onasi kasal bo'lganda, ertakchi bobo unga nima niyat qilsang, o'sha niyating amalga oshadi dedi. Keyin uni onasi tuzalib ketadi. Men ham oyimni sog'ayib ketishini so'ramoqchi edim. Gap-katta odam, yolg'on gapirishga uyalmaysizmi? Men yolg'on gapirmayapman. Men to'g'ri gapiryapman. U menga jiddiy zarar ko'rsatishi mumkin edi. Iltimos. Qonun yo'li bilan chora ko'rishingizni so'rayman. A? Qonuniy chora deng? Ha. Birinchidan yolg'on ko'rsatma berganingiz uchun sizni hozirning o'zida jarimaga tortishim mumkin. Yo'q. Ikkinchidan esa siz mijoz nafsoniyatiga tekkansiz va birinchi bo'lib haqorat qilib unga tashlangansiz. Yosh bola yolg'on gapirmaydi. Uchinchidan esa sizga do'stona maslahatim. Insoniyligingizni unutmang. To'rtinchidan esa chiqib ketishingiz mumkin. Haligi bilasizmi? Tez chiqib keting. Xo'p. Salomat bo'ling. Qizalog'imiz. Katta qiz bo'lsinlar. Yaxshi ish bo'lmapti. Ola qol qizim. Meni xijolatga qo'ydingiz. Xijolat bo'lmang. Rahmat amaka. Siz uchun emas, qizingiz uchun. Rahmat. Oying tuzalib ketsin. Xursandmisan qizim? Xayr. Yaxshi. Rahmat aka. Bo'pti. Qani, hammasini pufla. Yasha bor. Barakalla. Bo'la qolmaysizlarmi? Yopmaysizlarmi kafeni? Nima qilyapsizlar o'zi? Ilohim, men oyjonim eson-omon yaxshilab tuzalib ketsinlar. Alloh akbar. Sarvar, haliyam yopmadingmi? Kech bo'lib ketdi-yu. Yopmaysanmi? Yopishga-ku yopardim-u, lekin ana qizchasi bilan o'tirgan mijoz ikki soatdan beri o'tiribdi. Qaysi mijoz? Turinglar deyishga noqulay bo'lyapti. Qaysi biri? Ana u yerda o'tirishgan. Onasi, tanish. Meni yaqin o'rtog'im Shavkat. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ma, ol. Sekin, uxlayapti. Shavkatjon, uyimizga xush kelibsiz. Rahmat aka. Bemalol kirib yashashingiz mumkin. Endi bunaqa katta hovlida biz eri xotin bir o'zimizga juda zerikarli. Qani, yuring. Javob bizni taqdir etdi xarob yomg'irlar tomchilar ezib sendan ayrilganim sezib keting ku sen yuragimda ismingni yozib yo'q nahot endi yo'q Sonaman seni anak olmasay. Sonaman seni anak.
O'zi to'g'risini aytsam, sizni poylab turgandim. Sal shum xabar eshitdim. Ayolingizning mazasi yo'q ekan. Operatsiya qilish kerak ekan. Bunga juda katta pul kerak ekan. Uning ustiga qizingiz ham menimcha betob. To'g'rimi? Qizim kumayli. Bir-ikki kunda o'tib ketadi, sal shamollagan. Lekin ayolimni kasalligiga kelsak, sal dard og'irroq. To'g'risi, shu haqda o'ylab sal boshim qotib, siqilib qoldim. Bilasiz, Xudo o'zini suygan bandasiga dard beradi. Bu darddan Shavkatjon, bilasiz, men ham benasib emasman. Turmush qurganimga 15 yil bo'ldi. Qaysi aybim uchun bilmayman. Xudo menga farzand bermadi. Xotinim ham, men ham hayotimizni bolasiz umuman tasavvur qila olmaymiz. Oldingi gal esingizda bo'lsa, kelganingizda xotinimni ko'ngli qizingizga tushib qotdi. Rosa shirin qizda. Umr bilan bergan bo'lsin ilohim. Baxtingizga, Shavkatjon. Maqsad ko'ta qolay. Xotiningizni operatsiyasiga nech pul so'rashgan bo'lsa ham, mana men shu pulni sizga beraman. Chin ko'ngildan. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Men kutmagandim. To'g'risi aka. Qanchaligini ayting, sizga xohlagan pulingizni beraman. Faqat bizga qizingizni berasiz. Shavkatjon, siz meni noto'g'ri tushunmang. Biz aka-ukamiz. Qizingizni o'zimizga rasmiylashtirib olamiz. O'zimiz boqib, o'zimiz katta qilib olamiz. Shavkatjon, siz o'ylab ko'ring. Ertaga xotiningizga biror narsa bo'lib qolsa, Xudo asrasin. Xudo asrasin. Doktorlarga ishonib operatsiyadan chiqmay qolsa-chi? Shavkat. Shavkatjon. Shavkatjon, siz to'g'ri tushuning. Qizini sotadi deb o'yladingizmi? Bu gapni bir gapirdingiz, boshqa gapirmang. Siz gapirmadingiz, men eshitmadim. Meni shunaqa pastkashlik qiladi deb o'yladingizmi? O'zim davolata olaman ayolimni. Siz meni to'g'ri tushuning, Shavkatjon. Biz bolalar uydan bola asrab olmoqchi bo'ldik. Xotinim ko'nmadi. Men sizga to'g'risini aytaman. Aslida farzandimiz yo'qligiga faqat men aybdorman. Ayib menda, bolam yo'qligiga, Shavkat. Majburman shu ishni qilishga. Yetar. Bas qiling. Bas qiling deyapman sizga. Sizning muammoingizni men hal qila olmayman. Farzand kerak bo'lsa, Xudodan so'rang. Mendan emas. Siz hamma narsani sotib olish mumkin deganingiz uchun ham Xudo sizga bebaho ne'matni bermagan. Men bugunoq uyingizdan chiqib ketaman. Uyingiz o'zingizga buyursin. Shavkatjon, shoshilmasdan o'ylab ko'rsangiz-chi? Qizingizni o'ylasangiz-chi, Shavkatjon? Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz Tolib aka? Charchamay yuribsizmi? Rahmat. Shavkat? Shavkat? Shavkat, to'xta. Bu nima qilganing? Senga nima bo'lyapti? Ha? Uyga borib keningdan so'rasam, uyni sotaman dedilar. Akangiz bilan maslahatlashing desam, xafa bo'lib chiqib ketdi dedi. Seni tushunmayapman. Nima bo'lyapti? Sizga nima bo'lyapti, aka? Bitta jigarim bor deb o'ylamadingiz. Naqot ayting, meni esingizdan chiqarib yubordingiz. Men-ku mayli. Keliningizchi og'ir ahvolda yotibdi, farzandini yo'qotdi. Bu yerda kichkina jiyaningizni umuman o'ylamadingiz-ku. Biz haqimizda hattoki qayg'urganingiz ham yo'q. Sen o'ylaysanki, chet el safariga biznes uchun ketdimmi? Yoki yalloq qilganimmi? Senlarni deb yuribman. Oilamizni deb.
umidani deb. Natijalarni olib ketgandim. U yerdagi shifokorlar bilan maslahatlashdim. Muolajani o'sha yerda davom ettirish kerak. Gaplashib qo'yganman. Siz esingiz joydami? Shuncha pulni ertingdan o'lib ketadigan kasalmand odamga sarflab yubordingizmi? Men sizni chet elga biznes qilgani ketgan desam, aslida ukajoningizni kasalmand xotiniga rahmingiz kelgan ekanda, a? Tovba. Odam ham shuncha kalta fikrlaydimi, a? O'zingizni oilangizni o'ylasangiz bo'lmaydimi mundo? Qaytarib oling. Har bir pulingizni tiyin-tiyinigacha qaytar. Ey, o'chir ovozingni. Men nima ish qilayotgan bo'lsam, bilib ishimni qilaman. Sendan so'rab o'tirmayman. Gapimni eshit. Qo'limda bo'la turib, ukamga yordam bermasam, uni ko'ziga qanday qarayman? U meni jigarim bilib qo'y. Tushundingmi? Uka tug'ib beradigan onam o'lib ketgan. U dunyoda ota-onamni ko'ziga qanday qarayman? Seni jigarlaring jigaru, meniki begonami? Men buni shundoq qoldirmayman, bilib qo'ying. Kim u? Nima kim u? Sizni shu ahvolda qon yig'latib bitta bola bilan tashlab ketgan inson. Birinchidan, meni o'zimni ro'molcham bor. Ikkinchidan, o'zingizni qahramonlardek ko'rsatmang, tushundingizmi? Bu meni hayotim, sizniki emas. Ha, uzr. Esimdan chiqib ketibdi. Sizga pul berishim kerak edi-yu. Uzr. Siz shuning uchun kelgansiz, to'g'rimi? Uzr, xayolimdan chiqib ketibdi. Hozir. Agar inson zoti hamma narsani pul bilan o'lchamaganida, uni hech qachon ko'zlari sira yoshlanmagan bo'lardi. Agar sizni o'limingizga indamay qarab turaversam, men ham aybdor bo'lib qolaman. Aybdor bo'lish hissi esa o'limdan ham og'irroq. Bir yil muntazam davolanishlar, hayotda yashab qolish uchun kurashishlar oxiri o'z natijasini berdi. Umida batamom tuzaldi. Lekin oyijonim eshikni quflab olganlar. Taqillatsak ham ochmayaptilar. To'xtamay yig'layaptilar. Lekin endi akamni o'zini boshiga tashvish tushgandi. Men Umidani kasali bilan ovora bo'lganim uchun akam buni mendan sir tutgan ekan. Amaki, babi eshikni ochmaydilar. Dilbar. Dilbar. Bu nima qilganing? Ochsang-chi. Dilbar. Och. Bu nima qilganing? Dadasi. Umidaxon keldilarmi? Ha, shu yerda. Demak, tuzalibdi-da. Xudoga aytgani bor ekan. Umidaxon, singlim.
shu yerdamisiz? Ha, eshityapman. Meni kechiring, singlim. Men sizdan xafa emasman. Bunday gaplarni gapirmang. Dilingizni qattiq og'ritganim uchun. Oxiri. Xudo ko'zlarimdan ayirdi. Buni kech tushunib yetdi. Shavkatjon, ukam. Siz ham meni kechiring. İltimos qilaman. Allaqachon kechirganman. Men ahmoq. Mol dunyoni deb. Qalbim ko'r bo'lib qolgan ekan. Endi esa ko'zlarim ham. Meni kechiringlar, iltimos. Kechiringlar. Kinoya bo'ldi, yig'lamang. Voy, Madina. Senmisan? Ha. Meni kechir, qizim. Kasal bo'lib qoldingizmi? Yig'lamang. Hamma narsaning davosi bor. Siz albatta tuzalib ketasiz. Men buni yo'lini bilaman. Faqat hech kimga aytmang, xo'pmi? Oyimni men davoladim. Qaroringizdan qaytganingiz uchun sizga rahmat. Yo'q, aksincha. Sizga rahmat. Qizimni bu yerga tashlab ketib, xato qildim. Shuni tushuntirganingiz uchun ham rahmat. Shuni hech qachon unutmang. Quyosh siz uchun chiqadi. Omon bo'ling. Bo'pti. Rahmat. Ha, ha, ha.